Navbatdagi savol. Ustoz, bir odam bor, halol tijorat qilyapman deb, faqat pul ko'paytirish bilan ovora, oxirat amallariga qiziqmaydi, iymoni ustida ishlamaydi, nafsini tergamaydi. Amal qil desa, mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek, halol tijorat qilyapman-ku deydi. Qalb amallariga e'tiborsiz, Qur'ondan, ilm darslaridan uzoq, bo'sh vaqti bo'lib qolsa, futbol tomosha qiladi. Faqat halol tijoratning o'zi qiyomatda najot topishga kifoya qiladimi? Ustoz nasihat qiling, zori nasihat kor qilsa. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Bu nasihatga hammamiz muhtojimiz. Aslini olganda hech bir odam qiladigan amaliga suyanib qolishi bu nodonlik bu. Fala ya'man makrallohi illal qawmul xosirun. Allohning makridan, Alloh taoloning azobi, Allohning fitnasi kelib qolishdan zarar ko'rgan odamlargina xotirjam o'tiradi degan. Bu munofiq odamlarning sifati bu. Shuning uchun mu'min odam doim o'zi xavfda, doim iymonini saqlashda bo'ladi. Halol kasb qilyapti degani bo'ldi, unga jannat eshigi ochildi degani emas-da bu. Bu shaytonning nayrangi bu. Halol kasb qilish kerak, shu bilan birga namoz o'qish kerak, shu bilan birga g'usl tahoratlarni qilish kerak, shu bilan birga tirnoq o'ssa tirnoq olish kerak, tirnog'ini masalan mo'ylov o'sib ketsa mo'ylovini qisqartirish kerak. Ya'ni faqat halol kasb qilayotgan emas-ku. Masalan, ovqat yeydi bu odam haloldan, g'usl qiladi. Ya'ni bu narsalar hammasi inson mu'min odam qilishi kerak bo'lgan narsa. Faqat halol kasb qilsang bo'ldi deb kim aytadi uni? Halol kasb qilgandan tashqari Ramazonda roza tutish kerak, 5 vaqt namozni o'qish kerak, zakotni berish kerak, hajga qodir bo'lsa hajga borish kerak, ota-onani haqqi bor uni ado qilish kerak, ahli ayolingizni, farzandlaringizni haqqi bor, qo'shnini haqqi bor, mehmonni haqqi bor, yor birodarlaringizni haqqi bor. Bu haqlarni siz ado qilishingiz kerak. Faqatgina bitta halol kasb qilyapman degani bo'ldi senga jannat eshigi, mana jannat kaliti senga halol kasb qilayotganliging uchun deb berilgan emasmi? Bo'ldi, shu bilan qanoatlanib o'tirishingiz bu ojizlik bo'ladi bu. Bu odamga uyxudori berish degani bu. Nasoralar xuddiki seni Alloh yaxshi ko'radi, har haftada bir cherkovga kelib qo'ysang, to'ladigan to'lovini to'lab qo'ysang, bo'ldi, Alloh seni yaxshi ko'radi deb odamlarni aldab pulini olganidek, shayton odamlarni ya'ni shundaki aldab qo'yadiki, sen mana shu ishlarni qilyapsan, mana haloldan kasb qilyapsan, bo'ldi senga yetadi. Kimdir yana boshqa bir toatga muvaffaq bo'lgan bo'lsa, bo'ldi, qorilarga sen qorisan, bo'ldi. Xuddiki bu qori bo'ldi degani jannatning kaliti berildi. Yoki ilmli odamlarga sen ilmlisan, bo'ldi, sen odamlarga ta'limot beryapsan, dars beryapsan, yetadi degani emas-da bu. Insonning bitta amali do'zaxga olib ketib qolishi mumkin. Siz bilmaysiz insonning najoti nimada, insonning halokati nimada. Shuning uchun ham mu'min odam nima bo'lsa ham do'zaxdan saqlanishga harakat qiladi. Fattaqun nar walau bi shiqqi tamra. Agar yarimta xurmo bilan bo'lsa ham do'zaxdan saqlaniladi degan Rasululloh. Yarimta xurmo bilan bo'lsa ham do'zaxdan saqlanish kerak. Mana bu narsa, ya'ni hammamiz uchun bu faqatgina hozir savolda so'ralgan odam emas, men bu savolda hozir o'zimda ham holatimga qarasam, ya'ni ko'p holatlarda biz ya'ni vaqtimizni zoyi qilish, dunyoga ko'proq suyanib qolish, oxiratni esdan chiqarib qo'yish holatlarimiz ko'p bo'ladi. G'aflat holatlarimiz ko'p bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo aytadiki, "Fa iza faraghta fansob va ila robbika farghab." Agar sen bo'sh bo'lsang, namozga tur, Allohga qiziq, Qur'on o'qing, ta'lim oling, o'zingizga najot toptiradigan yo'llarni o'rganing. Hali siz bilmaysiz, ko'p siz bilmagan narsalar ko'p. Ularni o'qisangiz, eshitsangiz, ilmni eshitsangiz, keyin vallohi inson ilm o'rgangandan keyin afsuslanma iloji yo'q. Esiz men hayotimni bekor o'tkazgan ekanman. Nega shu narsalarni oldinroq bilmaganman? Nega oldinroq eshitmaganman? Deb inson afsus yeydi. O'sha halol topsam bo'ldi deb ilm o'rganmay yurgan odam o'zi aslida halol ham topishi dargumon o'zi. U topayotgan narsasida halol tijoratida deb o'ylagan narsasida qancha narsa aralashib ketgan bo'ladi. Undan tashqari hayot bir xil ketavermaydi. Tekis yo'lda ketavermaysiz. Hali ketganingizda yo'l yopilib bu yoqdan aylanib o'tdi degan joylar bo'ladi. Ana u paytda sizga ilm kerak bo'ladi. Ana inson halol kasb qilyapman-ku deb o'tiraversa, ertaga halol kasb qilishmas, o'sha haloli 100% haromga aylanib qolish ham ya'ni bu uzoq sanalgan narsa emas bu. Ko'ryapmiz hayotda qancha odamlarni ketganligini. Odamlar tutday to'kilib ketadi bu narsalarda. Haqdan odamlar to'kilib ketishi xuddi tut to'kilgandek to'kiladi desak mubolag'a bo'lmaydi. Alloh subhanahu va taolo qiyomat kuni Odam alayhissalomga aytar ekanki, "Ey odam, sen zurriyotlaringdan do'zaxga ketayotganligini jo'nat. O'shanda qanchasini ey Rob deganda, har mingtasidan 999 ta degan ekan. Har mingtadan 999 tasini do'zaxga jo'nat. Odam do'zaxdan saqlanish kerak. Ya'ni najot topadigan odam kam bo'ladi. Alloh taolo aytgani kabi,
ve kethiru minhum fasiqun aktheruhum la ya'lamun. Odamlardan ko'p fosiq, ko'p odamlar adashib ketdi. Va laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun. Shayton sizlardan qancha-qancha ko'p odamlarni toifalarda adashtirib yubordi. Aql ishlatsalaring bo'lmaydimi degan. Bu shaytonning fikri bu. Shaytonning yo'ldan ozdirishi. Ha sen halol kasb qilyapsan bo'ldi. Sen qori bo'lding bo'ldi. Sen odamlarga ehson qilyapsan bo'ldi, shu yetadi. Hatto ba'zilariga namoz ham o'qimasang ham bo'laveradi. Masjid qurgan bo'lsang bo'ldi. Oho, bu masjidda 1000 ta odam namoz o'qisa, sen 1000 ta odamni namoz senga bo'lyapti. Ya'ni bir kunda odam bitta bir vaqt 5 vaqt namoz o'qisa, sen 5000 vaqt namoz o'qigandek bo'lyapsan bir kunda. Chunki hammasini savob senga kelyapti. Bu savoblarni sarista qilsang ham yetadi sen. Bemalol xotirjam zinoni qilib, aroqni ichib yaxshi yurur, mashatingni qilib, masjid qurib qo'ysang bo'ladi deb boylarni qiziqtirib masjid qurdirish uchun shunaqa aytadigan odamlar bor. Bular shayton deyiladi. Bunaqa odamlar shaytonni, shayton ularni tili bilan gapirayotgan odamlar. Hech kimga sen jannatsan, sen do'zaxsan deb hukm chiqarib bo'lmaydi. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda bizlarni amalga tezlagan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hatto qizlari Fatima onamizga: "Ey qizim Fatima, amal qil. Men senga Allohning oldida hech narsa foyda bera olmayman. Ey amma Sofiya, ammam Sofiya, siz amal qiling, Allohdan hech foyda bermayman. Ey amaki Abbos, siz amal qiling, Allohdan oldida hech foyda bera olmayman" deb qarindoshlariga bitta-bitta ogohlantirib chiqqanlar, qizlarini ogohlantirganlar. Ya'ni Rasulullohga shunday qilib o'tirgandan keyin biz qanday bo'lishimiz kerak bo'ladi endi? Qaysi odam, nodon odam xotirjam bo'ladiki, meni shuncha qilgan amallarim bo'ldi, yetadi menga. Bu narsa juda ham katta nodonlik bu. Aldanib qolmaslik kerak. Shaytonning hiylasiga inson aldanib qolmaslik kerak. Vallohu alam. Navbatdagi savol.